Avvalambor assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli hamqishloqlar, hurmatli tomoshabinlar. Bu video oxirigacha ko'rasiz degan umiddaman. Bu video orqali shu mustaqilligimizning 30 yilligiga bag'ishlanib qishlog'imiz Qoldorquvchoq qishlog'ida bo'layotgan yangi inshootlar, yangi qurilishlarni sizlarga yetkazib beraman. Nafaqat bu qurilishlar, hattoki nohiyamizda bo'layotgan narx-navolarni ham shu sayt orqali ko'rishingiz mumkin, bilishingiz mumkin. Agar qo'yayotgan videolarim sizlarga ma'qul bo'layotgan bo'lsa, sizlardan like tugmasini bosishlaringni va shu saytga obuna bo'lishlaringni so'rab qolaman. Videolarda bo'layotgan xatolar uchun oldindan sizlardan uzr so'rayman, chunki bu saytimiz hali yangi va yanada mustahkamlab borishga harakat qilamiz. Hurmatli hamqishloqlar, bir o'zingiz va boshqalarga ham taklif qilib shu videoni saytni rivojlanishga hissa qo'shasiz degan umiddaman.